Solihning to'yi sevgi, sadoqat va baxt uyg'unlashgan unutilmas kun. Kuyov navkarlar bilan kirib keldi. Yuzlarida tabassum, yuraklarida faxr, atroflarda shodlik, musiqa, duolar, hamma quvonchda. Kelin oppoq libosda go'yo malak, yuzida orzu, ko'zlarida baxt porlaydi. Kuyov esa hayajon bilan unga boqadi. Ularning nigohlari bir umrga esda qoldi. Dasturxon fayzli, chiroyli bezatilgan, mevalar, shirinliklar, gullar va fayz. Har bir detal mehmonlarga quvonch ulashmoqda. Hamma duoda, hamma niyatda. Bu to'y sevgi bilan boshlangan, mehr bilan mustahkamlangan baxtli yo'lning ibtidosi. Kelin kuyov yonida do'stlar, qarindoshlar, ota-onalarning duolari, mehr va ko'z yoshlar, bularning bari bu kunga o'zgacha fayz bag'ishlaydi. Solih va uning rafiqasi yangi hayot sari birinchi qadamini baxt ila qo'ymoqda.